Ne mazası yok bu? Hani hep kemiğe gelin. Aldamcı yaş görmeyen kapa kınadır cindik. Aldamcı yaş görmeyen kapa kınadır cindik. Hatta elini öpmeyen, hatta kuyas görmeyen kapa kınadır. Davramız. Davon bakalım. Aynen gözler. Kuşmuk. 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 Kuşmuk.
Rahman deymiz, xonandamizga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Mana shunday xalqimizni chiroyli to'ylarida, yaxshi kunlarida birgalikda xizmatda turaylik. Bugun o'rta mana quvonchli bayram, to'y bahona yaqin do'stlar sevinchiga hamdam.
Toylardan boşumuz çıkmasın, hiç kam şodlanaylik. Keling dostlar, toylar bolsun toy ustiga, çünkü fakat toy yarashar hammamız boy bastamizga. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, uzoq yakında, yaxshi niyatlari bilan, qutlug' qadamlari bilan kelgan qadrdonlar, qarindoshlar. Mana bugun mahallamizdagi eng bir namunali xonadonlardan birida hurmatli Jabborovlar xonadoni bugun chiroyli to'yda. Shu xonadonni farzand to'ylari bilan tabriklaymiz, muborakbod etamiz. Jabborovlar xonadoni sevimli farzandlari. Bugungi davramizning kelinkolari shu xonadonni sevimli farzandlari hurmatli Bekzodbek hamda Mohinurxonlarning nikoh tantanasidan salgina oldinroq bo'lib o'tadigan ota bobolarimizdan qolgan udum. Kelin shirish tantanasi kelin salomiga xush kelibsizlar. Mana kelinchagimiz ham yangamiz bilan birgalikda salomu ta'zimga tayyorlar. Demak, kelin salomini boshlaymiz. Kelin keldi deya shodlanib aytdim. Chunki ta'zimlarini ko'rish istadik. Salomu tabarruk. Qadami qadam ko'ramiz, tinglaymiz kelinchagimiz ta'zim qiladi. Yig'lab, yig'lab chimildiqqa kelsa kelin. Uyg'on yig'lab. Chin quvonib tursa kelin. Qanday baxt bu, yor uyga ta'zim bilan kelsa kelin. Ko'ramiz, tinglaymiz kelinchagimiz ta'zim qiladi. Yaratgan haq azizlar, ko'nglim to'g'ri sizdadir. Rasululloh qalbim ko'ri sizdadir. Buyuklarki, buyuklarki bu dunyoni baxsh etmas. Hayotimiz butkul bori sizdadir deya eng avvalambor yaratgan Allohimiz, payg'ambarlarimiz, pir ustozlarimiz ruh paklarini shod etib, egilib, egilib ta'zimlarda bergaysiz salomni. So'zlari sehrini unutib bo'lmas, ismini jismini unutib bo'lmas, obodari ruhiga hech gul tutib bo'lmas. Marhum Jabbor xonadonni kechalarimizda bir eslab yod etar ekanmiz. Shu xonadonni kechalarimiz marhum Zoirbek otalarimiz ruh paklari uchun, Chinigul onalarimiz ruh paklari uchun, Xonimjon onalaringiz, Muhammad otalaringiz, Hayitjon onalaringiz, Rustamboy otangiz ruh paklarini shod etib, Zaynabjon ammalaringiz, Firuzaxon ammangiz, Yanjaboy otalaringiz ruh paklarini shod etib, Jabbor otalaringiz, Qodir bergan otalaringiz, Toyirjon otalaringiz, İbrahim atanız, Abdullah atalarınız, Recep Bey atanız, Atabay doylarınız, Anacan anneleriniz, Aycan anneniz, Hasan Bey atanız, Alan Bey atalarınız, Adılbek atalarınız ruh paklarını şahat edip, egilip, egilip tazimlerde bir geysin salonla. İlahım şu hanedan dört kesalarımızla ruhları şahat bolsun, joyları cennetten bolsun. Alarmin barçasına Allah'ın öz rahmeti gölgene rast bolsun. Ayollarımızın konuklarında Ramazan devam ettirdiler. Toylar mübarek olsun, yakışkiller mübarek olsun. Şimdi bu yuvayı salamı tazımlı özleri hayat, konudanları avattırıklarımızga, bahçakalarımızga bahşet etmemiz. Toylarınız mübarek olsun, aziz Jabborovlar konudanı. Yengemizden özür soruyken halde, ilgilenmiz yenge, adayı aytamız salamda yapıyor. Tazım kılık uşbu salamda yapıyor. Tazım yenge havas kılsın. Köp kızlar körüp, baxtli zamanımızga, osoyishta yurtimizga, şükranali davrimizga, ali Jabborovlar xonadonini barcha oila a'zolarini hurmatlari uchun. Egilib, egilib ta'zimlarda bergaysiz salomni. Padar buzrikvoring elga berdi osh. Hayot murodinga bo'lyapti boshu qosh. Bugundan keyin mana shu davramizda kelin oldim sevinib quvonib turibman deb hurmatli shu xonadonni kattalardan sohib izohlar nomida hurmatli qaynotangiz İlhamboy akani hurmatlari uchun, hurmatli qayin onangiz Gulnoraxon opani hurmatlari uchun, egilib, egilib ta'zimlarda bergaysiz salomni. To'y boshlagan yiqqanini uyib tashlab, qo'sha qo'sha san'atkorni to'yga boshlab, bugundan keyin go'zal kelinchagimizni xizmatlarini ko'rsin yonbosh tashlab, hurmatli qaynota og'oyinlar nomidan hurmatli otaxon otangizni hurmatlari uchun, o'g'iljon onangizni hurmatlari uchun, Sardorbek og'angizni hurmatlari uchun, Raziyajon onangizni hurmatlari uchun, Islom otangizni hurmatlari uchun, Zamiraxon biylarimizni hurmatlari uchun, Ro'zivoy otangizni hurmatlari uchun, Pashtajon onangizni hurmatlari uchun, Saodatjon biyingizni hurmatlari uchun, Zoirbek og'alaringizni hurmatlari uchun egilib, egilib ta'zimlarda bergaysiz salomni. Amma keldi, hamma keldi. Hammadan amma yaxshi. To'yda eng ko'p
qayg'uradigan ham, eng ko'p quvonadigan ham, eng ko'p yilib yuguradigan ham ammalar bo'ladi. Siz yaxshilab ta'zim qiling, shunda ammalarning ko'ngillari to'ladi deya hurmatli Satima xonim mengizni hurmatlar uchun, Ulug'bek og'amiz Nilufar xon mengizni hurmatlar uchun, Oybek og'amiz Yulduz xon mengizni hurmatlar uchun, Zivarjon ammangiz Bahodir doyini hurmatlar uchun egilib, egilib ta'zimlarda bergaysiz salomni. Xola desangiz, bilsangiz onadir. Xabaringizni tez-tez olib turadir. Siz uchun, biz uchun, barcha uchun o'ynab kuladir hurmatli xolalar nomidan Miyassarxon xolangizni hurmatlar uchun, Islomboy doyingizni hurmatlar uchun, Manzuraxon xolangizni hurmatlar uchun, Mansurbek, Rasulbek, Jasurbek og'alaringizni hurmatlar uchun, Muqaddas xolangizni hurmatlar uchun, Madiyor doyingizni hurmatlar uchun, Shahloxon xolangizni hurmatlar uchun, Shuhrat doyingizni hurmatlar uchun, Iradaxon xolangizni hurmatlar uchun, Mansurbek doyingizni hurmatlar uchun egilib, egilib ta'zimlarda bergaysiz salomni. Tog'lar boshini bosib yotar oppoqor, bugun dilda tog'dan baland g'ubor bor. Tilagimiz, tilagimiz kordan ham oppoq beg'ubor bu kunlarga. Yetganlar bor, yetmaganlar bor deya Allohimiz mana shunday yaxshi kunlarni, mana shunday farzand to'ylarini hamma hammalarimizga nasib ro'zi aylasin deymiz. Kelin olib, qiz chiqarib, mana shunday kelin ta'zimlarni qabul qilish hammamizni xonadonlarimizga nasib qilsin deya mana shu to'y deb yilib yurib xizmatda turgan hurmatli Sherzodbek og'amizlar Gizixon bingizni hurmatlar uchun, Sayyaraxon akangiz Qamarbek doyingizni hurmatlar uchun, Dildoraxon akangiz Umidbek doylarni hurmatlar uchun egilib, egilib ta'zimlarda bergaysiz salomni. Yana salomu ta'zim davramimizda davom etar ekan shu xonadonda yilib yurib xizmatda turgan og'ayni farzandlar nomidan hurmatli Ergashbek og'amiz Jamila bingizni hurmatlar uchun, Javlon og'amiz Niyazjon bingizni hurmatlar uchun, Sardarbek og'amiz Sanobar bingizni hurmatlar uchun, Umarbek og'amiz Tursunoy bingizni hurmatlar uchun, Azamat og'amiz Dilgiza bingizni hurmatlar uchun, Sanatbek og'amiz Rahilaxon bingizni hurmatlar uchun, Dilnozaxon Gulnozaxonni hurmatlar uchun, Ziyodaxon akalaringizni hurmatlar uchun, O'tkirbek pochchalaringizni hurmatlar uchun, Gulzodaxon akangizni hurmatlar uchun, Tolibjon doyini hurmatlar uchun, Og'abek Chumbullanani hurmatlar uchun, Qudratbek Sabohatxon akalaringizni hurmatlar uchun, Javlonbek doyingizni hurmatlar uchun, Zulqumor akani hurmatlar uchun, Shuhratbek Saidaxon aka og'alarini hurmatlar uchun, Suhrobbek og'alaringizni hurmatlar uchun, Laylaxon akangiz Umidbek doyini hurmatlar uchun, hurmatli Orzigul akangiz Kuronboy doyini hurmatlar uchun, Sanobarxon akangiz Sardorbek og'alarini hurmatlar uchun, Karimboy og'alaringizni hurmatlar uchun, hurmatli Sarvinozxon akalaringizni hurmatlar uchun, Sarvarbek og'alaringizni hurmatlar uchun, Azizaxon akalaringizni hurmatlar uchun, Anvarbek og'alaringizni hurmatlar uchun, Zohidbek Mustafolarni hurmatlar uchun, hurmatli Xoljon akalarimizni hurmatlar uchun, Usmon og'alaringizni hurmatlar uchun, Dildoraxon biylaringizni hurmatlar uchun, hurmatli kim? Nargizaxon akalarimizni hurmatlar uchun, Xursandbek og'alarimizni hurmatlari uchun, Dilnavozxon Xudoshukur og'a akalarimizni hurmatlari uchun, hurmatli mana shu xonadonni eng bir hurmatli izzatda turgan hurmatli qudalar nomidan Sultonboy og'amizni hurmatlari uchun, Gulbahor biylarimizni hurmatlari uchun, yana bir bora Gulbahor biylarni hurmatlari uchun, hurmatli Shavkat og'amizni hurmatlari uchun, Manzuraxon biyni hurmatlari uchun, Bahromboy og'ani hurmatlari uchun, hurmatli Shuhrat og'amizni hurmatlari uchun, Sanobarxon biylaringizni hurmatlari uchun, Nargizaxon akalaringizni hurmatlari uchun, Rusatbek og'alarimizni hurmatlari uchun, Remazon akalaringizni hurmatlari uchun, hurmatli Vazirgan og'alarni hurmatlari uchun, og'alaringiz ukalarimiz ekan bular, hurmatli Yulduzxon akangizni hurmatlari uchun, mana shu xonadonni sevimli nabiralari nomidan hurmatli Aynuraxon Malakxon Atushbek dedilar, endi otavoy ekan otlari Atushbek deb erkalikda ekanlar, Kamiljonni hurmatlari uchun, Muhammad Alini hurmatlari uchun, Xonimjonni hurmatlari uchun, Nur Muhammadni hurmatlari uchun, hurmatli mana shu xonadonda yilib yurib xizmatda turgan hamma-hammani hurmatlari uchun egilib, egilib ta'zimlarda bergaysiz salomni. O'ng eshikdan qaragan to'y qachon deb so'ragan, mana bugungi to'ylaringizda yilib yurib xizmatda turgan yon qo'shni, jon qo'shni, bir-biriga mehribon qo'shni deganlarga hurmatli qo'shnilar nomidan Zubaydaxon akamizni hurmatlari uchun, Gavharjon akalarimizni hurmatlari uchun, Zamiraxon akalarimizni hurmatlari uchun, Yulistan akalarimizni hurmatlari uchun, Zaynabxon onajonlarimizni hurmatlari uchun, Anajon onalarimizni hurmatlari uchun va kim? Shamurat og'alarimizni hurmatlari uchun,
Şükrat Bey, avalarımızı hürmetler için egelip, egelip tazimlerde bir geysiz salamına. Mana şu xonadonda yeli berib xizmatda turgan hurmatli sohibaxon akangizni hurmatlar uchun, Karimboy doiralaringizni hurmatlar uchun va ularni oila a'zolarini hurmatlari uchun egilib ta'zimlarda bergaysiz salomni. Bugungi hurmatli Jabborovlar xonadonida to'y davralarini esdalik uchun umr boqiy tasvirga muhrlab bo'layotgan kamerachi og'alaringizni hurmatlar uchun, hurmatli Xonqa Omad YouTube kanali blogerlarini hurmatlar uchun, muxlislarni hurmatlar uchun ham egilib ta'zim larda bir geysiz salomni. Mana shu xonadonni sevimli farzandi Nabirali hurmatli Saliha xonni hurmatlari uchun ham alohida egilib ta'zimlarda bir geysiz salomni. Jaranglasin sozandalarning sozlari. Avch pardadan qaytaveradi ovozlari. Hayron etar. Hayron etar go'zal raqqosamizni nozlari deya bugungi san'atkorimiz Sirozbek Yo'ldosh boshchiligidagi bir guruh san'atkorlarni hurmatlari uchun ham egilib ta'zimlarda bergaysiz salomni. Mulla bobomiz davramizda bo'lsalar chiroyli fotihalarni olamiz kelin-kelinlarimiz uchun. Mana shu xonadon sohibi sohiblari hurmatli Irfon boy akamizning ishchi kollektivlari yori do'stlarini hurmatlari uchun, hurmatli qaynonasi Gulnoraxon opamizni yori do'stlari ishchi kollektivlarini hurmatlari uchun ham egilib ta'zimlarda bergaysiz salomni. Mana shu mahalla kattasi mulla bobomizdan bitta chiroyli fotihalarini olamiz. Bamla mulla bobomiz davramizda xush kelibsiz. To'ylar muborak bo'lsin. Keling. Mahalla to'ylari muborak bo'lsin. Kelin-kelinlarimizni bitta chiroyli fotihalaringizni niyat istaklaringizni davramizda qabul etamiz. Keling davramizga. İlâ kavmin. Elhamdülillah, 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 Rabbil alemin. Vel akıbetin uttakin. Ve salatu ve selamu gayri halki Muhammedin aleyhi khaskabı ecmeyin. Allah Teala kutlu mübarek etsin, uzakından söğüntürsün. Şu kanadana gelin, gelinimizin ayak kutlu kadam olsun. Yıldızı yıldızına gelişsin. Seyperden seyir devlet olsun. Koşkalları bilen koşak arasın. Yeles filladan burak altın beşikten kudalarımızda epkere oturgan da oranımızı yok etmeyi tebrikte buturuş Allah tanrınızı müyesser etsin. Vermeyelerim şimdi yakşı günün atı atın. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kur Rabbi enzilli müzilen mübareke ve en tekayrı müzilin mübarekle bulsun. Rahmet. Kata rahmat mola bo'lsa bo'ling, salomat bo'ling. Qilgan duolaringiz, fotihalaringiz, bildirib o'tgan niyat istaklaringiz, tilaklaringiz hammasi ham o'z o'rnida ijobat bo'lsin deymiz va go'zal kelinchagimiz Mohinurxonni ichkariga qabul qilib olasizlar. Qadamlari qutli bo'lsa mana shu xonadonda iloqam to'yib qo'yib palagasizlar. Shirindan shakar farzandlarni baxtli, baxtiyor ota-onasi bo'lib yurishlik baxtini kelin-kelinlarimizga talab qilamiz. Baxtli bo'lsinlar. Qolgani endi kechki to'yda davramızda davom etadi. Marhamat kelin-kelinlarimiz baxtli bo'lsin. Kelinchagimiz ichkariga qabul qilib olasizlar, baxtli bo'lsin. Kanka Ahmet mi, Aktaray mı? Ahmet.
Rahmat. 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 Rahmat.